Aziz Mahmud Xudoyi qissasi. Men bas qil ey nafs. Yozuvchi Fatih Duman. Tarjimon Avazxon Umar. Har doim nafs. Men senman, nafsingman. Ey inson, sen meni juda yaxshi tanisan. Biz har doim birgamiz, lekin sen mening kimligimni bilmaysan. Sen nafas olganingda men ham nafas olaman. Gapirganingda men ham gapiraman, hatto sen men bilan gaplashasan ham. Lekin kimligimni bilmaysan. Kel unda men senga o'zimni tanishtiray. Ya tovba, ahvolingga bir qarasang-chi. Buncha ko'p kulasan. Nega har bir aybingni yuzingdagi tabassum bilan berkitmoqchi bo'lyapsan? Tabassum gunohlarimni o'chiradi deb o'ylayapsanmi? Axir aybni yopadigan rang yoki bo'yoq yo'qligini bilmaysanmi? Bir kun kelib, o'sha bo'yoq ham oqib tushadi. Qilmishlaring kundagi ravshan bo'ladi, lekin unda juda ham kech bo'ladi. O'tgan kunlaringni bir eslab ko'rgin. Ko'rgan kechirganlaringni, eshitganlaringni, bilganlaringni, aytganlaringni, qilmishlaringni, boshqalardan yashirgan ishlaringni eslagin. Hammadan yashirdim deb o'ylagan xatolaringni esingga tushyaptimi? Hali hech kimga oshkor qilmagan gunohligini bilsang ham, baribir qilavergan ishlaring haqida o'ylaysanmi? Birov ko'rmayapti deb qilgan gunohlaring esingga tushyaptimi? Yolg'iz qolganingda yarim kechasi kimsa yo'q deb o'ylagan paytingda o'sha gunohlaring bilan yuzlasha olishga yuraging dov beradimi? Qilmishlaring uchun yig'laysanmi hech? Gunohlaringdan uyalib ko'zingga yosh kelganmi o'zi? Yig'layapsan. Yig'layapsan. Yig'layapsan inson. Yig'layapsanki insonsan, insonsanki yig'layapsan. Lekin sen g'ofil, yig'lasam hammasi o'tib ketadi deb o'ylayapsan. Yo'q. Yo'q, yig'imal ham emas, anglash malhamdir. Sen esa anglamayapsan. Gunohlaringni bo'yningda ko'tarib yuribsanmi? Shuncha gunohing bo'lsa ham, yana gunoh qilishda davom etyapsanmi? Bo'ldi, yig'ishtir, to'xta deb ayta olasanmi o'zingga? Yo'q, ayta olmaysan. Qilgan har bir xatoing uchun pushaymon bo'lasan, tavba qilasan, lekin o'zingni keyingi gunohga tayyorlaysan. Aslida yangi gunoh uchun eskisiga tavba qilasan. Tavbalaringda samimiy emassan. Sening tavbang ham, pushaymonliging ham soxta. Hali ham kulayotganingga qoyilman. Bu ishlarni hech kim ko'rmayapti, hech kim bilmaydi deb o'ylayapsan. Naqadar g'ofillik, naqadar g'aflat. Nahotki gunohdan xabaring yo'q bo'lsa. Bilaman, inson hammasini bilaman. Bilganim uchun ham sen bularni qilyapsan. Avval xato qilasan, keyin gunohlarga qo'l urasan, keyin esa bir muddat pushaymon bo'lib, tavbaga yuzlanasan. Bu ishlar haqida hech kimga og'iz ochmagansan. Ulardan kimsaning xabari yo'q, lekin men bularning barini bilaman. Chunki men har doim sen bilanman. Sen bilan nafas olib, sen bilan chiqaraman. Axir sen bilan gaplashaman, senga juda yaqinman. Hech kim ko'rmadi, demak, hech qanday guvoh yo'q deb qilgan amallaringning hammasiga men guvohman. Har xato qilganingda, har gunoh qilganingda men sening yoningdaman. Yoningdaman, yoningda. Sen meni bilasan, lekin gunohlaringning sababchisi men ekanimni bilmaysan. Men seni juda yaxshi taniyman, lekin sen meni tanimaysan. Buncha ham g'ofilsan. Sen kimsan deysanmi? Kimligimni aytaymi senga? Yarim kechasi hali tong yorishmasdan seni hali issiqqina ko'rpangda yotganingda, azon ovozini eshitib, o'rningdan turmoqchi bo'lganingda, to'xta, yana biroz yotsang-chi, hali vaqt bor-ku degan ovoz esingdami? Yo'lda bir tilanchini ko'rib, cho'ntagingni kovlab, boringni bermoqchi bo'lganingda, hammasini berma, keyin o'zingga nima qoladi? Bular gadoylikni kasb qilib olgan, bermaslik kerak deb qo'lingni qaytargan, vijdoningga qarshi borgan menman. Nomahramga ko'zing tushmasligi uchun ko'zingni olib qochganingda, seni unga qarashga undagan, meni birpas yenggan bo'lib, qiblaga yuzlanib namozga qo'l bog'laganingda, xayolingga dunyoviy narsalarni olib kirib seni chalg'itgan menman. Moddiy yoki obro jihatdan o'zingdan salgina pastroqdagi odamni ko'rganingda, qalbingga kibr solib, kamtarlikni unuttirib, nafrat otiga mindirib, sendan shavqatni olib ketgan mana menman. Bu dunyoga nega kelganingni, bu dunyoda yashashdan asl maqsading nimaligini, o'limni, bandalik vazifalaringni, haqiqat va adolat tuyg'ularingni unuttirgan ham o'zimman. Seni gunohga qiziqtirgan, o'sha gunohdan endi yuz o'girganingda, yana ozgina qilsang nima bo'pti? Yana ozgina qilsang nima bo'libdi?
osmon uzilib yerga tusharmidi deb oyoq tirab olgan ham menman. Har gunoh qilganingda narroqda seni tomosha qilgan ham, qo'lingga Qur'on yoki boshqa foydali kitob tushsa, ko'zlaringga uyqu keltirgan ham, uyquga yotganingda vijdonning ovozini o'chirgan, ko'zlaringga yosh emas, kulgu keltirgan, xayrli ish qilish o'rniga gunohni tavsiya qilgan ham mana menman. Men sendan avval ham bor bo'lganman, sendan keyin ham bor bo'laman. Dunyodagi birinchi inson, odam ato yaratilganda ham uning yonida edim. Yer yuzidagi so'nggi inson bilan ham birga bo'laman. Menga qarshi juda ko'p odamlar kurashdi. Ko'plarini yengdim, lekin yengilgan paytlarim ham bo'ldi. Ba'zilari ovozini chiqarmay menga asiyat yetkazdi. Ba'zilari esa ey nafs, senga bo'yin egmayman deb menga qarshi qattiq urush ochdi. Yana kimdir ey nafs, seni sen qilgan menman. Meni ham men qilgan sen bo'lasan. Yo mening yo'rig'imga yurasan, hamrohim bo'lasan yoki yo'limdan qochasan. Men haq yo'lida davom etaman deb hayqirdi. Lekin ularning orqasidan qolmadim. Doim ular bilan birga bo'ldim. Hozir esa sen bilanman. Seni sendan ham yaxshi taniyman. Sendan ham yaxshi bilaman. Sen har bir aytganimni so'zsiz bajo keltirasan. To'g'ri, gohida meni yengasan, lekin shunda ham mening ovozimni o'chira olmaysan. Vijdoning tubidan kelgan ovozni eshitganingda yonida yana bir ovozni eshitasan. O'sha mening ovozimdir ey inson. Sen hech qachon mendan ayrila olmagansan, ayrila olmaysan ham. Kechalar yotog'ingda yotganingda ham, yolg'iz qolganingda ham, o'zing bilan o'zing gaplashganingda ham ichingdan kelgan ovoz mana menman. Biror yaxshi ishga kirishganingda o'sha ishdan qaytargan, gapingni unuttirgan ham menman. Hozir ham menga mana shu jumlalarni so'zlatgan muallifning maqsadini yashiryapman. Shunday bo'lishini istayapman. Bu gaplarni yozmasin, tushuntirmasin, aytmasin deb uning fikrini chalg'itayapman. Masalan, muallif senga ey inson deb emas, balki ey o'quvchi, ey kitobxon deb xitob qilishini istayapman. Chunki bu samimiy, chin ko'ngildan aytilgan so'zlardir. Lekin men bunga qarshi chiqyapman. Uni bu niyatidan qaytarish, o'rnidan turg'izish uchun quloqiga pichirlayapman. Shuncha odam kayfu safo qilib yuribdi. Sen ham o'zingni o'ylasang-chi, nima qilasan boshingni qotirib, yarim kechasi mazza qilib uxlash o'rniga ko'zingni nurini ketqazib yozib o'tirganing nimasi deb uni yo'ldan ozdiryapman. Menga quloq solishi uchun yomon narsalarni ham chiroyli qilib ko'rsatayapman. Agar ko'ndira olmasam, yo'limga yurgiza olmasam, yaqinlarga yopishaman. Ularning aqlini egallab quloqlariga pichirlayman. Oxir baribir uni o'z tomonimga og'dirib olaman. Mendan faqat dunyoning hidi kelib turadi. Mening jismim yo'q, lekin faqat va faqat dunyoni istayman. Shuning uchun bu muallifning harflar va so'zlarini qog'ozga tushirishiga, ma'nolarini bayon qilishiga qattiq qarshiman. Qanid yozayotgan barmoqlari sinsa-yu yozishdan to'xtasa, yozolmay qolsa, bu kitobni yozish niyatidan voz kechsa, ey inson, meni hali ham tanimadingmi? Sen mening ismimni gina bilasan xolos, men haqimda eshitgansan, lekin meni his qilmaysan, mendan xabarsizsan. Meni taniyman deb o'ylaysan-u, lekin men shuni istaganim uchungina taniysan. Ichingda bu gapirayotgan kim deyapsanmi? Sen bilan qanchalik ko'p gaplashishimni, hamma sirlaringdan xabardorligimni bilsang edi. Axir hech kimga aytmagan sirlaringni allaqachon menga aytib qo'ygansan. Axir har kun, har kecha, har on sen bilan birgaman. Sen birinchisi emassan, oxirgisi ham bo'lmaysan. Sen kimsan deysanmi? Haliyam tanimadingmi? Haliyam g'aflat uyqusidan uyg'onmadingmi? Mayli, tani olmagan bo'lsang, unda o'zim ayta qolaman. Men har doim sen bilanman, men senman, sening nafsingman. Mana endi bilib olding, aytdim-ku, men sening o'zingman, sening nafsingman deb. Endi ismimni ham sen bilan kim gaplashayotganini ham bilasan. Xullas, tanigan bo'lsang yaxshi, lekin unutmaginki, mening maqsadim senga o'zimni anglatish emas, gap sen haqingda ham emas. Senga aytadiganlarim butunlay boshqa. Men seni har doim mag'lub qilganman. Senga nima desam, quloqlaringga nima deb pichirlasam, o'shani e'tirozsiz bajargansan. Esladingmi? Yo'q, ey, rostdanmi deyishga shoshilma. Axir ikkimiz ham buni juda yaxshi bilamiz. Senga aytganimdek, ko'pincha g'olib bo'ldim. Lekin meni yengganlar ham topildi. Men orqaga chekindim. Mening belimni sindirishdi, ovozimni o'chirishdi, ichlarida meni o'ldirishdi ham.
Meni yengish uchun kunini bir luqma ovqat bilan o'tkazganlar, odamlar yo'q joyga ketib, uzlatda o'tirganlar, oila bir og'iz gapirmaganlar bo'ldi. Lekin bilib qo'y, men bilan jang qilish oson emas. Meni yengishing uchun eng avvalo o'zingni yengishing mendan emas, o'zingdan voz kechishing kerak. Uzlatga chiqib, odamlardan uzoqlashib, kam yeb, kam uxlab, kam gapirib, o'z nafsini qiynab, lekin aslida mening adabimni berib, meni mashaqqat chuquriga tashlaganlar ham bor. Ularning asari og'ir yaradek, chandiq bo'lib qoladi. Ammo sen ularni bilsang, ko'rsang, o'qsang ham ulardan ibrat olmaysan, chunki ularni unuttirgan ham menman. Senga ana shunday chandiq qoldirganlardan birini aytib bermoqchiman. U qanday qilib burnimni yerga ishqalaganini so'zlab beray. Bu bilan o'z oyog'imga bolta urib, meni yengish sirlarini ochib ham qo'yishim mumkin, lekin bilib qo'y, sen ham ularga o'xshab, meni yengishga uringan payting baribir seni yo'ldan uraman. U meni mag'lub qilganiga ancha bo'ldi. U mening ovozimni o'chirib, chekinishga majbur qilgan yuzlarcha g'oliblardan biridir. Balki bu kitobni o'qishdan voz kechayotgandirsan. Eng kamida ichingda shunday o'ylaysan. Bilginki, sen bundan voz kechtirgan ham ichingdagi vasvasa va g'ulg'ula ham menman. Axir aytdim-ku, men senman, sening nafsingman. Sen menga doim quloq solasan. Shunga o'xshab yana yaxshilab eshit. Men senga nafsi bilan, ya'ni men bilan mujodala qilgan Aziz Mahmud Xudoyi haqida hikoya qilib beraman.